Voy, buncha chiroyli va badavlat bo'lmasa. Uni o'ldiraman va boyliklarga erishaman. Voy, meni ayolim Rio tezlik bilan. Oy, endi nima qilaman? Mayli. Mana buni olasan va uni qoraytirib qo'yasan. Senga mana bu otangdan meros, bolajonim. Mana senga. U o'ldi. Yo'q. Battar bo'l. Nega bu qora? Xiyonat qilganmi menga? Sizga xiyonat qilgan shunday. Tashlab ketaman seni. Ketdik jonim. Voy, bola, mushuk. Mushuk bolasi. Kela qol, bolajonim. Seni bolam qilib. Qandaydir boyvachchaning farzandi bo'lsa kerak. Sen ovqatingni ye va katta qiz bo'lasan. Men boy va davlat qizman endi. Har bitta sotganimizni mazza qilib yeymiz. Menga turmushga chiqsam, albatta. Orzuyim amalga oshdi.